Sariosiyo tumani chegara hududidagi ko'prik qulab tushdi. Sariosiyo tumanidagi Obzarang daryosi ustidagi ko'prikda yuzaga kelgan holat yuzasidan Surxondaryo viloyat hokimligi rasmiy axborot berdi. 2026-yil 21-iyun kuni taxminan soat 20:30-20:45 lar atrofida tog'li hududlarda kuzatilgan yog'ingarchiliklar natijasida Obzarang daryosida suv sathi keskin oshib, sel oqimi yuzaga keldi. M41 Bishkek Dushanbe-Termiz xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'lida joylashgan ko'prik inshootiga zarar yetgan. Mazkur ko'prik 1977-yilda qurilgan bo'lib, uzunligi 54,7 metrni tashkil etadi. U Tojikiston Respublikasi bilan bog'lovchi muhim transport yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Ko'prik orqali soatiga o'rtacha 600-800 ta avtotransport vositasi harakatlanadi. Mutaxassislarning baholashiga ko'ra, asosiy sabab yog'ingarchiliklar natijasida daryoda suv sathi va oqim tezligining keskin ortishi, natijada ko'prik tayanchlariga yuqori bosim tushishi bilan bog'liq. Ko'prik orqali harakat vaqtincha cheklandi. Hozirda avtotransport harakati Uzun tumani hududidagi Do'stlik, Yangiyo'l va Qarishib mahallalari orqali o'tuvchi aylanma yo'nalish bo'yicha tashkil etilgan. Vaziyat nazorat ostida. Holat bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar belgilangan tartibda taqdim etib boriladi.